Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar, kanalimiz doimiy kuzatuvchilari. Bugun sizlarga Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumani yangi Obod mahallasi keldik. Mana katta trassadan bo'yida turibman. Bu yerda havas do'koni turibdi. Ushbu havas do'konining orqasida rentalis havas bo'lyapti. Shuning orqasidagi zdaniya 81 kvadratli kvartira, novostroyka, to'liq tugatilmagan, ya'ni Chernobil adirkadagi uyimizni sotuvda. Albatta ma'qul kelsa, mana ekrandagi nomerga telefon qilasiz. Asfaltdan ko'ryapsiz, bu yer yashil hudud, atroflarimizda archalar bor. Bilmaganlarga tushuntirib qo'yaman. Katta prezident trassamizda bor, ko'pchilik biladi, oldin yopiq trassa bo'lgan. Ushbu trassadan to'g'ri kirib kelganimizda, g'ayrat 3 km ichkari kiramiz. Havasi orqasidagi bino, mana ushbu 2 qavatli binomiz. Kvartira nimasida qurilgan ekan. O'rtada podest qismi bor. Aynan mana shu ko'rib turganimiz chap tarafimizdagi 81 kvadratli joyimizda sotuvda. Tarsovida joylashgan g'ishli uy, patologlari g'ayrat 3,5 metr balandligida 84 kvadrat joyimizda. Har bir kvadrat uchun 500 dollardan kadastrlari bor. Chernobil adirkalar, shpaklovkalar qilib qo'yilgan, asosiy kirish eshigi qo'yilgan. Ya'ni tayyor, deyarli ushbu kvartiramizga kirish podestimiz. Bismillahir rohmanir rohim. Yo'q, ikkinchi qavatga ko'tarilgan zinamiz bor. Mana bu asosiy eshik, asosiy eshikni bizga ko'rsatyapmiz, bu qulflab qo'yishdi. Va uning u taraflari, kuxna, oshxona tarafida ham bitta tashqaridan eshik qoldirilgan. Xonalarni ko'rsatib boraman, albatta. Juda ham arzon ekan. Toshkent shahri, Mirzo Ulug'bek tumani, Yangiobod mahallasida joylashgan. Orientirimiz havasdan shundoqqina kirganda orqasidagi zdaniya, yana 2 qavatli binomiz. Narxi juda ham arzon, ya'ni korobka emas, xonalar bo'lib qo'yilgan. Chernobil adirka tugatilgan ushbu joyimiz 500 dollardan, ya'ni har bir kvadrat uchun 500 dollardan so'rashyapti. Mana asosiy kirish eshigimiz koridor, uzun koridor bo'ladi bu yerda. Kuxna uchun joyimiz qoldirilgan. Mana kuxnamiz uchun joy va kuxnadan sizlar tashqariga chiqish imkoniyati bor. Alohida eshik o'rni qoldirib ketilgan. Nejilo pomeshcheniye o'rnida foydalansa bo'ladi yoki kvartira o'rnida foydalanish imkoniyati bor. Ko'rib turibsizlar, patologlar juda ham baland. Salkam 4 metr, 3 metrdan oshiqroq patologimiz. İkita xonadan iborat. Kirish eshigimiz, sanuzel, spalni, shu joyda spalni qilamiz va mehmonxona zalimiz. Shu joyimiz sotuvda. Ekrandagi ko'rib turgan nomerga telefon qiling va shu joyda sotib oling. Hozirda ko'chmas mulkka juda ham pul bo'lyapti. Kim sotib oladigan bo'lsa, oz vaqt o'tib juda ham katta foyda topishyapti. Albatta, pulingizni mana shunaqa qurilishlarga investitsiya qilsangiz, foydali bo'ladi va doimiy ko'chmas mulkka ega bo'lasiz. Hammaga rahmat do'stlar. Albatta videolarimizni kuzatib boring, layklar bosing, kommentariyalar yozing. Hammaga rahmat. Sog'lik salomat bo'ling. Hurmatli xonimlar va janoblar, Flexin kompaniyasi maksimal formati 880 ga 510 mm hajmdagi 8 ta rangli Soma Optima Yevropa bosma mashinasida egiluvchan qadoqlarda yuqori sifatli flexi bosma xizmatlarini sizlarga taklif etadi. Biz BioPP plyonka, termousatkalik plyonka, laminatlangan folga, laminatlangan qog'oz kabi materiallarda bosma xizmatlarini hamda solventsiz yelim asosida laminatsiya xizmatlarini amalga oshiramiz. Sizning mahsulotingiz uchun maksimal darajada yuqori sifatli qadoqlarni chop etib beramiz. Tashkilotimizning yuqori mutaxassisli dizaynerlar jamoasi esa sizlar uchun yorqin, zamonaviy va jozibador qadoqlarni yaratib berishadi. Flexin Yevropa bosma sifati endi O'zbekistonda.